Xo'p, Sirdaryo Gulistondan tushgan заказ imiz tayyor bo'ldi. Размер lari 2.30 ga, bu tarafi 3.5. Komplektida ikkita tumbasi bor. 6 ta bolishi ham bor. И mana спинка lari bunaqa, ha, tilla joylari ham bor mana. Полный shunaqa aylangan спинка si. Burchaklari 90 gradus bo'lgan. Xo'p, bu yerlarida sondig'i bor mana. O'zi tushib ketib qolmaydi, mana qattiq ushlab turadi sondig'i ham. Xo'p, keyin bu yerda mana спальный si bor. Tortiladi. Xo'p, mana chiqqan holati. Ikkita tumbasini mana bu yerga yaqinlashtirsa, yana ham katta joy bo'ladi. Materiallari teddi material, juda ham yaxshi materialdan bo'lgan. И orqalari ham o'zini materialida. Xo'p, kimga shunaqa ishlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, chiroyli qilib bitkazib beramiz. Kirib ketishlari ham juda oson. Mexanizmi Delfin mexanizm yaxshisidan bo'ladi.